Mana mana. Ber beraka xursand bilan. Bor ishing yo'q. Unda emas, просто endi aytib qo'ydim. Bo'ldi, Ibrohim, ber uka. Bering, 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 bering. Xursand bo'lib Ammo seshanbadan o'tmaydi. Man demak savdodamanda, erta hijolatchilik bo'ladi. Qancha aytmayapti? Buydi, buydi. Ya mol sotishga pul olish kerak. Turgan, turgan demak. 500 olib. Seshanba kuni Olaver. Shuni pulni berasiz, shuni egasini olib kelib topshiradi, generalni qilib beraman. Chiroyli minsangiz yana ikkinchisiga ham beraveradi. Namangandiki? Ha bu O'zimizni qishlog'ga. 1 kilo 500 pul men berib turaman. Olaver. Mana qo'shni mahallamda uyi. Bor, Qishloqda o'sha u salonda ash chiqquncha Kimniki? Baraka bo'p Qovun odam. Baraka endi. Ber. Xursandga Mana sotildi. Umi shashligi quvurda. Xo'sh, 300 ming yurgan ekan 2013-yil. Mana bu salonda holati ko'rishlaringiz mumkin. Barakani ham ko'rib oldik. Xudo xolasa bolalar. Mana shu tomonda ozgina kraskasi bor ekan, chap tomonda. 4300 100 ming so'm bo'ldimi? Mana 4300 dollar 100 ming so'm. Seshanba kuni berishga ekan. Aka Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun payshanba Namangan Norin mashina bozori 26 iyun 2025 yil. Hurmatli do'stlar, sizlarga har xil damaslardan video obzor qildik. Yangilardan, eskilaridan, variant boblardan, barakalardan qoldik. Hurmatli do'stlar, xo'p, sizlarga sotilganlardan ham qildik. Kontrol mehnat qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, поделиться qilishni unutmanglar. Qandaydir kamchiliklarimiz, xatolarimiz bo'lsa, yozib qoldirsanglar, xursand bo'lamiz. Sababi kanal rivojiga xizmat qilgan bo'lsa, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan No'monxon Nodirov. Hurmatli do'stlar, 2023 48 ming yurgan 50 partiyada mana balonlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Zavodskiy audio sistemalari bor, barlari bor, rezinoviy ko'rik tashalgan, chiroyli qilib chexollarni kiyizib qo'yishgan. Mana bu salonda holat, salon oynalariga tonirovka tortilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Hocam narsani uzoq haligi naqd uzoq to'rt kun yo 5 kun bo'lishi mumkin-da. Uzoq 10 kun deylik ana aka. Bu bor pulda, yo'q pul bor. Temirgaz bu ham. Yuring aka, bu olib ketay aka mashina. Xudo xohlasa savdo ham boshlanib ketishi kerak o'zi. Aka buni motorda, korobkada, ходовойda расход bormi yo'qmi? Kraskadachi? Ikki qarshi qolgan yoq toza. Barter variant qilamizmi? Barter variant qilamizmi? Faqat naqdga. Yetmaganiga 1-2 oyga mol qo'yib sotib olguncha yo'l qo'yib beramizmi? Qancha deymiz? 6800 deyapmiz. Shatriga oltin pastda kelishamizmi? Nomer aytib yuboring. 93lik. 403 1141. Aka bozoringiz bersin. Olma. Generalni ham chiqadimi? Mana, hurmatli do'stlar, 2023 48 ming yurgan qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Hurmatli do'stlar, mana keyingi damasimiz 2025 1400 kilometr yurgan. Xo'sh. Audio sistemaga audio sistema mana bunday audio sistemalari bor, monitorlari, barlari bor, rezinoviy ko'rt tashalgan, cho'la qilib chexollar kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonda holat, salon oynalariga cho'la qilib chexollar kiygizib qo'yishgan. Mana postunkaga e'tibor berasizlar. Yana ko'tarmoqchi. Agar Temir gaz balon. Hozir 5 mingdan 50 mingdan olib qochgan 2,5 million. Usta, bu o'zingizniki tirikchilikmi? O'zingizniki buni motorda, korobkada, ходовойda расход bormi yo'qmi? Yangi mashina, расход yo'q. Kraskasichi? Petno, ristovka, chiziq pizig'i yo'q. Barter variant bo'ladimi? Qanchagacha variant beramiz? Bo'ldi, xo'p. Qancha deymiz? 9000. 8 pastda kelishamizmi? Nomer aytib yuboring. 94lik 709 12 22. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Hurmatli do'stlar, 2018 50 ming yurgan, toza ekan. Hozir hamma ma'lumotini so'raymiz. Aka, bizni chiqarib yubormang u. Hamsa qochib turing. Xo'sh, audio sistemalari bor. Chiroyli rezina ko'rib tashlangan, zavodga chexolda qolgan. Mana motorlarning holati ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu salonni holati, salon o'ynalariga tonirovka tortilgan. Mana balonlarning holati. Mashina toza ekan, действительно, chunki mashinani yechintirib ham qo'yishgan. Amak, bu o'zingizniki tirikchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Buni Toshkent. Buni motorda, korobkada, ходовойda nuqsoni yo'q. Toza. Kraskasichi? Petno, reftovka? Reftovkalari yo'q. Yurgani oz ekan, qaytarilmagan xudo xolasa. Halol. Barter variant qilamizmi? Unaqalar yo'q, faqat naqdga. Yetmaganiga 1-2 oyga mol qo'yib sotib olguncha. Mol qo'yib sotib olib, tirik qo'ymasin, zarur qo'yib. Bo'ldi, xo'p. Qancha deymiz? 6200 ozgina kami bor. 6200 ozgina kam bor. 5 ga beraveramiz, shatr sanashga. 5800 ga ham sotilmayapti hozir. 5800 ga sotilmaydi. Nomer aytib yuboring. 93lik 944 25 26. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar aloqa chiqaverasizlar. Generalni ham qilib beraverasizmi usta buni? Faqat aformat. Bo'ldi, xo'p. Qanday kunlar bormi? Bilmadim. Mana qiziqqanlar telefon qilaverasizlar o'tirib. Hurmatli do'stlar, Devo'yin belem asosida chiqqan Damas avtomobili 2007-yil. Maloshni rangda. Xo'sh, buni audio sistemalari bor. Mashina toza ekan, shuning uchun yalang'och qilib yechintirib tashlashgan. O'zini zavodskiy chexollar. Qo'lik chexol hamma narsasi bor. Toza usta. Ko'rishlaringiz mumkin pollarini ham. Usta, bu o'zingizniki tirikchilikmi? Tirikchilik bir qo'l egasidan olingan. Bir qo'l egasidan olingan. Hamma yoqqa garantiya javob. Motorda aptol yemaydi, most ovoz yo'q. Kraska ham toza. Petno reftovka ham. Barter variant qilamizmi? Barter yo'q, ajdar peshani qilib beraveraman. Ajdani qancha puli bo'lsa ajdani qilamiz? 2000 ga bersa, qolganini 1-2 oyga yo'l qo'yib berilaveradi. Bo'ldi, naqdga qancha deymiz? Naqdga 3700 ga beraveraman. 3700 ga. Shatr sanashga 3 ga bermaymizmi usta? Nomer aytib yuboring bo'pti hozir. 99lik 389 5108. Aka, bozoringizni bersin. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. 2000 puli borga berishaverar ekan. Hurmatli do'stlar, 2013 688 ming yurgan Damas'imiz oq rangda. Xo'sh, mana ko'rishlaringiz mumkin. Audio sistemalari bor. O'zimiz zavodga chexolda qolgan mashina. Generalni ham chiqaradi. Mana salonda holati ko'rishlaringiz mumkin. Temir gaz balon. Usta, bu o'zingizniki. Buni motorda, korobkada, ходовойda расход bormi yo'qmi? Расход yo'q. Задний mostdachi? Mostda yo'q bor. 60 bilan 70 orasida bo'lib chiqib ketadi. Yo'q ketadi. Yo'q bo'lib ketadi. Kraskasichi? Kraska bir 15-20% bor. 15-20% bor. Barter variant qilamizmi? Yo'q, variantga o'zmasa haligi, endi nima deydi? Qo'yib beraveramiz. Mol qo'yini sotguncha 2 cho'yga qo'yib beraveramiz. Yo'q, 15 uzoqman, birodar. Bo'ldi. Qancha deymiz? 4 mingdan qaytyapman. Naqdga. Qancha deyamiz? 4,5 mingdan qaytyapmiz. 3,5 pastda kelishaveramiz. Tepada. Nomer ayt ora. 91lik, 91lik 184, 184 084. 0384. Aka bozoringizni bersin, generalni ham chiqaradi. Mana hurmatli do'stlar, egalaridan 2013 688 ming yurgan qiziqqanlar aloqa chiqishlari mumkin. Hurmatli do'stlar, yana 2007-yil 500 ming yurgan Damasimiz oq rangda. Audio sistemalari bor, rezinaviy ko'rt tashalgan, chiroyli qilib chexollar kiygizib qo'yishgan. Video registrator ishladim. Video registrator ishlaydi. Mana bu salonda holat, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Mana bolalarning holati. Bu firmaniki ekan, dokumenti muammo bo'lmaydi. Yo'q, dokumentda muammo yo'q. Teglari shumka. Temir gaz balon. Usta buni motorda, korobkada, ходовойda расход bormi yo'qmi? Hech qanaqa расход yo'q. Задний mostdachi? Ovoz yo'q. Kraskasichi? Toza. Пятно рестовка? Yergi taraf Bor. Rektok. Xo'p. Aka buni barter variant qilamizmi? Naqdga sotamiz. Qancha deymiz? 3800 deymiz. 3 pastda kelishamizmi? 3 dan teparoqda. Xo'p, nomeringizni aytib yuboring. 94lik 249 93 93. Aka bozoringizni bersin. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Endi generalni so'ramadim, sababi firma nomerida ekan. Dokumentda muammo yo'q deyishyapti.